Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Siz imkoniyatingiz bor. Farzandingizni hech qachon birodar o'ksinmaslikka harakat qilasiz. Lekin mana bu bolalarda-chi? Yo otasi, yo onasi yo'q. Onasi bo'lsa ham, bularda hattoki bitta fatinka olib berishga qurbi yetmaydi. Yo otasi, yo onasi yo'q. Bilasiz, sizning imkoniyatingiz bor. Onasi bo'lsa ham, bularda hattoki bitta fatinka olib berishga qurbi yetmaydi. Assalomu alaykum rahmatulloh va barakotuh. Biz ko'rib turgan yaxshi insonlar, mana shunday ko'z moychoqlarimizni qancha internet saytlarida ko'rib kelyapsizlar. Hurmatli jamoatlar, har yili shunday maktab paytiga kelganda qiyinchiliklar bo'ladi. Hurmatli jamoatlar, Alloh uchun biz sizlardan so'ranamiz. Agarda kimda kim shu bolalarni bittami, ikkitami, uchtami o'zim qaramog'imga olib, kiyim kechaklarni qilib beraman degan mart insonlar bo'ladigan bo'lsa, Jalol shahri Gorki 3 ga kelishinglar mumkin. Biz hamisha startda xizmatda turgan mana shunday birodarlarimizni inshaalloh aloqaga chiqib, mana shu insonlar bilan birgalikda shu bolalarni bozorga olib borib, kiyimlarni qilib berishinglar mumkin. Bilasizlar, har yili kelganda shu maktab formasi bizda 100 dan oshiq bolajonlarimiz bor. Bitta bolaga bir yil 5000 so'mdan to'g'ri kelishligi mumkin. Bu o'rtacha hisobimiz. 5000 so'm bir qimmat bo'lganligi uchun agarda mart insonlarimiz, opalarimiz, aka-ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, plus 996 704 79 74 79 telefon nomer, WhatsApp, mBanklarimiz, ya'ni yana bir nomerimiz plus 996 557 05 06 06 telefon nomeri. Telefon qilsanglar, hamisha aloqada. Mana shu ko'rib turgan bizni hamkasb sheriklarimiz hamisha sizlarga xizmatingizda. Shunday yaxshi kunlarda, mana shunday hozir haqiqiy bir muhtoj bo'lib turganda, onalari Robbimdan so'rab ko'z yosh to'kib, "Bolam shu maktablarda o'ksinmasin" deb turgan holatda sizda yaxshi insonlar kelinglar, bitta bolaga bitta forma berishlikka sababchi bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Imom Buxoriy Abu Hurayra roziyallohu anhudan keltirgan hadisda shunday deyiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Lillahi tis'atun va tis'una isman, mi'ata illa wahida." Alloh taoloning 99 ta ismi bor. Bir kam 100 ta. "La yahfazuha ahadun illa dakhalal janna." Kim ularni yod olsa, jannatga kiradi. "Wa huwa witrun yuhibbul witra." Va u Alloh taolo vitrdir, ya'ni toqdir. Juftmas toq va toqni vitrni yaxshi ko'radi. Mana hadisdan ma'lum bo'lyapti, Alloh taoloning mana shu 99 ta ismini kim yod oladigan bo'lsa, jannatga kirar ekan. Bu mana shu yod olsa degani nima degani? Faqatgina shu Allohu allazi la ilaha illa huva arrohmanur rohim malikul quddusus salamul bu shunday bir quruq yodlab qo'yishmi? Ha, yodlab qo'yishning ham albatta fazilati bor. Bu yerda yodlasa deganda faqatgina mana shu quruq tili bilan aytib qo'yishlikni o'zi deb tushunmasligimiz kerak. Yodlash degani mana shu ismlarning ma'nolarini o'rganish va mana shu ismlardan o'ziga ulush olish va mana shu Alloh taolaning ism sifatlari bilan o'zini ziynatlash tushuniladi. Alloh taolo saxovatli bo'lgan, al-karim bo'lgan zotmi? Demak, siz ham mana shu ismdan o'ziga ulush oling, siz ham sahiy bo'ling. Alloh taolo al-g'ofur, kechiruvchi bo'lgan zotmi? Demak, siz ham nima qiling? Kechiruvchi bo'ling, kechirimli bo'ling. Alloh taolaning shu ism va sifatlaridan biz o'zimizga ulush olishimiz kerak. Allohning 99 ta ismi bor. Kim ularni yod olsa jannatga kiradi. Ha, bir chekadan yodlasa ham fazilat va faqat shuni o'zini deb tushunmaylik. Alloh taolaning har bitta ismidan o'zimizga ulush nasib olaylik.
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yana bir hadisiga quloq tutamiz. U zot sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Ihfazillaha yaghfazka." Ihfazillaha yaghfazka. Allohni saqlagin, shunda Alloh seni saqlaydi. Endi Allohni saqlagin degani ismini doim yodingda saqlagin. Gapirayotganingda Alloh esingda tursin. Bir ish qilayotganingda, bir qaror qabul qilayotganingda Alloh taoloning roziligi yodingda tursin. Shu narsa yodingda saqlagin. Agar shunday bo'lsang, Alloh seni saqlaydi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astagfirullah, fazkuruni azkurukum." Bas, meni zikr qilinglar, men ham sizlarni zikr qilaman. Qarang, bu alohida bir to'xtaladigan mavzu. Meni zikr qilsang, men ham seni zikr qilaman. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astagfirullah, in tansurulloha yansurkum." Agar sizlar Allohga yordam bersanglar, Alloh ham sizlarga yordam beradi. Ya. Biz Allohga yordam bera olamizmi? Yo'q, yordam bera olmaymiz. Alloh taologa yordamni keragi yo'q. Allohus Samad. Alloh hamma narsadan behojat bo'lgan zot. Bu yerdagi Allohga yordam bersanglar degani Allohning shariatini tatbiq qilsanglar degani. Dinni mahkam ushlasanglar degani. Shunda Allohga yordam bergan bo'lasizlar deyapti. Vaholanki Alloh taolo hech kimni yordamiga muhtoj emas. Agar shunday bo'lsanglar, Alloh sizlarga yordam beradi. Dinga yordam bersangiz, Alloh sizga yordam beradi. Shuning uchun duo qilishimiz kerak, birodarlar. Parvardigor, nafslarimizni yengishligimizga bizga yordam berginki, ine biz seni diningga yordam beraylik. Allohning diniga yordam berish uchun, ya'ni Allohning diniga amal qilish uchun, hukmida mahkam turish uchun biz avval nafsimizni yengishimiz kerak. Shu nafsimizni yengishlikka yordam berginki, seni diningga yordam beraylik. Faqat shundagina biz g'olib bo'lamiz bu kofir qavm ustidan. Fazkuruni azkurukum. Bas, meni eslanglar, men ham sizlarni eslayman. Siz Allohni zikr qildingiz, esladingiz. Alloh sizni zikr qildi, esladi. Bu aytilishingiz bir xilda, esladi, zikr qildi. Siz Allohni zikr qilishingiz bilan Alloh sizni zikr qilishingiz o'rtasida birodarlar katta farq bor. Siz Allohni eslasangiz, yelkangizdagi vojib bo'lgan ishni qildingiz xolos. Agar Alloh taolo sizni zikr qilsa-chi? Tushundinglarmi gapni? Shu son sanoqsiz bandalarning ichidan Alloh taolo sizni ismingizni zikr qildi maloikalarda oldi. Ana bandamni ko'rdinglarmi? Men uchun shahvatini qo'ydi, men uchun gunohni qo'ydi, men uchun nafsi xohlab turgan narsani qo'ydi. Ana bandamni ko'rdinglarmi deb Alloh sizni bir marta zikr qilib qo'ysa, birodar, yutdingiz. Agar Alloh sizni eslasa, sizga xotirjamlikni berib qo'yadi. Ha, xotirjamlikni beradi. Va xotirjamlik faqat mu'minda bo'ladi. Mana hozir atta anaqa bo'lyapti, matta manaqa bo'lyapti. Globalni potepleniya bo'lyapti. Narxlar mana qo'yib ketar ekan, ana qo'yib ketar ekan. Tinimsiz ravishda bu ommaviy axborot vositalari siz bilan bizni asabimizni o'ldirish, yuragimizni to'kishlikda musobaqa o'ynayotganga o'xshaydi. Tinimsiz xavotir, tinimsiz vahima ma'lumotlar. To'g'rimi? Ada ana yer yutdi, ma'lum qilib suv bosdi, 13-chi yil qiyomat bo'lar ekan, globalni potepleniya o'tib ketar ekan. Mana shunday holatda inson to'kilib ketadi, birodarlar. Lekin haqiqiy xotirjamlik mu'minda bo'ladi. Alloh taolo aytadi: "Fa ayyul fariqayni ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun." Agar bilsanglar aytinglar, deyapti Alloh taolo. Qaysi toifa xotirjam yashashlikka haqli? Iymon keltirganlarmi yoki kofir bo'lganlarmi? Alloh taolo o'zi javob beryapti. Kim haqli xotirjam yashashga? Allazina amanu va lam yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amn va hum muhtadun. Kim xotirjam yashaydi dunyoda? Iymon keltirgan va iymonini nima qilmagan? Zulm bilan aralashtirmagan zotlar. Ana o'shalar xotirjam bo'lguchidirlar va onashalar hidoyat topguchidirlar. Iymonida sodiq bo'lgan haqiqiy mu'min nima deydi? Kim aytgani bo'ladi deydi? Aka, siz ishingiz olasizda deydi. Kim aytgani bo'ladi? Alloh aytgani bo'ladi. Eshil sharaqatib tepib chiqib ketadi. Ya u alniyus deydi.
unijat qilib tepalab shu xorlayapti ham turibsiz oliydan qolmaydi deb. Tiy u olin degan gapgacha. Mo'min nima deydi? Bu kayf senga bermayman dedi. Men uvalni ayush dedi. Chunki nimadan xotirjam u? Nimasidan xotirjam u? Rizqidan. Rizqidan. Fadkuruni azkurukum. Meni eslasanglar sizlarni eslayman. Agar Alloh sizni eslasa, sizga hikmatni ato qilib qo'yadi. Hikmat nima edi? Hamma odamlar ko'ravermaydigan narsalar. Odamlarning ko'zidan yashirilgan ilm ma'rifat. Odamlar tushunmay turganda bir narsani tezda tushunasiz. Odamlar ko'rmagan paytda ko'rasiz. Odamlarda aql yetmay turgan paytda bu narsani siz idrok qilib turasiz. Va man yu'tal hikmata faqat utiya xayron katira. Agar Allohni eslasangiz, sizga hikmatni beradi. Endi Alloh kimga hikmatni bergan bo'lsa, muhaqqaqki unga ko'p yaxshilik berilibdi. Agar Alloh seni eslasa, birodar, senga roziligini beradi, xotirjamligini beradi. Sen dunyodagi hamma narsadan ayrilgan bo'l, lekin shu ikkita narsa bo'lsa senda, xotirjamlik bilan rozilik. Sen eng baxtli odamsan. Agar dunyoning hamma boyligi qo'lingda bo'lsa-yu, xotirjamliging bo'lmasa va roziliging bo'lmasa kuningdan, sen eng baxtsiz odamsan. Yana qaytaraman. Qo'lingizda hech narsa bo'lmasin, hamma yoq ketsin, lekin xotirjam bo'lsangiz va Alloh bergan kunga rozi bo'lsangiz, eng boy, eng baxtli odamsiz. Boy demaylik. Abizatan boy deyish kerak, ha? Eng saodatli odamsiz. Agar shu ikkita narsani olib qo'ysa Alloh taolo, qo'lingizda dunyoning hamma narsasi bo'lsin, badbaxt odam bo'lasiz. Lillahi tis'atu tis'una isman. Alloh taoloning 99 ta ismi bor. Bir kam 100 ta. Kim ularni yod olsa jannatga kiradi. U vitr, al vitr tog'dir, al vitr tog'ni yaxshi ko'radi. Demak, yod olsa. Yodlasa deganda tushunish, anglash. Ana shu Alloh taolaning ismlarini o'qib o'rganib turib, ulardan o'ziga ulush nasib olsa, o'zini axloqini Allohga yaqin bo'lishligi bilan tuzatsa. Bandalarga Alloh taolo rahimli bo'lgan zot, Ar-Rohim. Demak, Ar-Rohimdan ulush ol, sen ham rahimli bo'l. Alloh taolo odil zot, Al-Adil bo'lgan zot. Sen ham odamlar bilan qilayotgan muomalangda adolatli bo'l. Alloh taolo Al-Karim bo'lgan zot. Shu ismni yodla. Ma'nosini tushun va o'zingni mana shu sifatni bor qilishga harakat qil. Sen ham saxovatli bo'l. Demak, mana shu ismlarni yodlash deganda shuni ham tushunaylik. O'zimizda shu sifat paydo bo'lsin. Va huval vitru yuhibbul vitra. Alloh taolo tog'dir, tog'ni yaxshi ko'radi. Alloh taolo yakka yagona bo'lgan zot. Alloh taolo tog', jufti yo'q. Avvalan berganman bu savolni. Alloh taoloni nechta desa bo'ladimi? Bo'lmaydimi? So'raysizlar deyveringlardan. Alloh nechta desiz bitta deydi, ana deydi. Bo'ladimi, bo'lmaydimi nechta desa? Bo'lmaydi. Alloh taolo birdir. Dedi İmam-ı Azam Fihul Akbar'da. Bu keyin 2 3 degan ma'no emas. Sanoq ma'nosi emas. Sherigi yo'q jihatidan birdir. O'shuning uchun yakka desak to'g'ri bo'ladi. Yakka yagona. Allohni nechta deb bo'lmaganidek, Allohni qayerda ham deb bo'lmaydi. Hadisda bor odamlar. Joriyadan so'ragan u. Agar bu mavzu qiziqtirsa, Alloh taolo osmondami degan darsimiz turibdi, topib eshitib qo'yinglar. Buni animatsiya qilib, chiroyli qilib oyatlarni keltirib, qo'yib qo'yishgan. Demak, Alloh taolo yakka yagona bo'lgan zot, al-vitr, Alloh taolo toq, uni jufti yo'q. Alloh taolo vitrni yaxshi ko'radi, toqni yaxshi ko'radi. Nima degani bu? Bu degani peshqadamlikni yaxshi ko'radi degani. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ham peshqadam musulmonlarni yaxshi ko'rganlar. Ya'ni toq bir sohada siz bittasiz. Sizga teng keladigani yo'q. Ilmda, hunarda,
muomalada, axloqda. Siz shunday bir axloqingiz go'zal bo'lsinki, sizning yoningizga keladigan bitta odam bo'lmasin, bitta bo'ling. Xonangizda shunaqa bo'lingki, sizga biroq yetishni orzu ham qilmasin, yeta olmaymiz unga desin. Tog' bo'ling. Alloh taolo tog'ni yaxshi ko'radi deganda, shuni tushunaylik. Peshqadam bo'laylik. Eng ilg'or odam bo'laylik, eng zo'r odam bo'laylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, mana bilasizlar, sirat darslarida aytganmiz, musulmonlarga taziqlar Makkada azoblar kuchayib ketganida Rasululloh duo qildilar. Allohumma a'izzal islama bi ahabbi hadayni rajulayni ilayk. Parvardigor, mana shu ikki kishidan, mana shu ikkita kishidan o'zingga sevimliroq bo'lganini hidoyat qilib islomingga quvvat bergan, dinini aziz qilgan degandilar. Bi Abi Jahlin aw bi Umar ibn al-Xattob. Yo Abu Jahl, yo Umar ibn al-Xattob. Abdullah ibn Mas'ud aytadi, va kana habbahuma ilayhi Umar. Alloh taologa Umar sevimliroq bo'ldi bu ikkisidan. Rasululloh shu ikkita odamni tanlayaptilar. Abu Jahl va Umar. Demak, ikkalasi ham o'zini qavmini peshvolari. Ikkalasidan bittasi islomga kirib qolsa, buni ta'siri qattiq bo'ladi Qurayshga va islom quvvatlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning duosi Umar ibn Xattob ustida haq bo'ldi. Hamza roziyallohu anhu islomga kirganidan keyin birodarlar Qurayshning payg'ambarimizga va musulmonlarga berayotgan aziyati pasayib qoldi. Ya'ni Hamza roziyallohu anhu qavmidagi birinchilardan edi. Hamza iymon keltirgandan keyin Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ham iymon keltirgandan keyin Rasululloh sahobalarni ikki saf qilib takbirni aytib, tahlilni aytib Ka'batullohga jamoati bilan chiqib bordilar. Shu yerda namoz o'qdilar. Hech kim minasa deya olmadi. Shunaqsimi, jamiyatdagi eng zo'r peshvo bizning tilda lider odamlar edi. Demak, musulmon odam Alloh taoloning Al-Vitr ismidan, Toq ismidan o'ziga oladigan ulushi shuki, u o'zini sohasida, ilmida, xulqida birinchilardan bo'lishligi kerak. Ikkinchisi uchun sot bo'lish mumkin emas. Chunki bunaqa odamlar juda ham ko'p. Millionlagan odamlar bor. Yashayapti, kelib ketishdi ba'zilari. Keldi, tug'ildi, ulg'aydi, uylandi, yedi, ichdi, farzandli bo'ldi, shu bilan ketaverdi. Jamiyatiga, xalqiga, mamlakatiga, ummatiga hech qanday foydasi yo'q bo'ldi. Keldi, o'zini huzur halovati uchun yashadi, uni o'lganini biroq bilmadi ham. Xuddi ularni yashaganligini biroq bilmaganidek. G'ami faqat o'zini huzur halovati, o'zini komforti, atrofdagilar bilan ishi yo'q. O'g'ilbolalar, mahallamizga foydamiz tekkanmi bironta bir ishda? Urug'imizga, qarindoshlarimizga, jigarlarimizga foydamiz tekkanmi? Yo faqat o'zimizni komfortimiz uchun yuribmizmi? Ha, o'zingiz ko'mirni olib qo'ydingiz. Katta yo'lni qo'yib, yuzingiz issiq qilib oldingiz. Endi opa-singillar bor. Aka-ukalar bor. Ushunga qurb yetmay ekan. Shularni ham xabar qo'yaylik. Chunki musulmon odam Alloh taoloning Al-Vitr ismidan ulush olish kerak ekan. Bitta birinchi bo'lish kerak ekan, peshqadam bo'lish kerak ekan. Jamiyatga foydasi tegadigan bo'lishli kerak ekan. Palonchi uzilib qopti deydi. Kim u deydi? E? Mahallangiz u deydi. Bilmayman u qadam borligini. Bolada na matchga chiqadi. Na mahallani bir o'lim yetiga to'y nonushtasiga qatnashadi. Borligini biroq bilmaydi. Endi uni janozasiga xalq bormasa xafa bo'lmasin. Chunki xalq uchun, jamiyat uchun hech qanaqa bir foydasi tekkan emas, o'zi uchun yashaydi. Lekin odamlar orasida shundaylar ham bo'ldi, shundaylar ham bir umr kechirdiki, ularni jamiyatga bo'lgan ta'siri haqiqatan ulkan bo'ldi. Bunda insonlar o'zlarining ismlarini tarix varaqlariga oltin harflar bilan yozib qo'yishdi. Tarix daryosini aytish mumkin bo'lsa, oqishini o'zgartirishi bo'ldi. O'g'il bolalar eshitib qo'yinglar. 100% odam bo'lsa, 2%igina boshqarar ekan. Qolgan 98% ergashar ekan. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bor yo'q 63 yil umr ko'rdilar. Lekin mana shu 63 yil umrida 23 yilligi payg'ambarlik davri bo'lsa, shu 23 yillik payg'ambarlik davrida
dünyanın nurga, adolatga, hidoyatga to'ldirdi. Shuning uchun birodar, sen ham so'ra o'zingdan. Umrim davomida nima qildim? O'zimdan keyin biror narsa qoldirdimmi? Odamlarda qalbidan joy oldimmi? Oliy himmat insonlarda bo'ladi bu narsa. Bizda oliy himmat desa faqat saxiylik tushunamiz. O himmat degani faqat pul emas birodarlar. Maqsadni balat qo'yasiz, shunga intilasiz, demak oliy himmat bo'lasiz. Ammo maqsadni oliy qo'ysangiz, unga boradigan mehnatga toqatingiz yo'qsa, siz ishtahasi oliy odamsiz. Bu himmat deyilmaydi, bu ishtaha deyiladi. O'tirib olib osmondan gapiradi, o'zi turib bir qadam bosmaydi. Alloh taoloning al-vitr ismini dars qilyapmiz. Al-vitr yakka, yagona sherigi yo'q, toq. Musulmon odam qanaqa ulush oladi bu ismdan? O'zini ishida, ilmida, hunarida, axloqida yakka bo'ladi. Peshqadam bo'ladi musulmon odam. Oxirgi vagonda bo'lmaydi, ikkinchi, uchinchi sort odam bo'lmaydi. Inna Ibrohima kana umma. Alloh taolo aytadi, albatta Ibrohim bir peshvo imom edi, boshliq edi. Alloh taolo siz bilan bizdan birodarlar, musulmonlardan peshqadamlikni kutadi. Birinchi bo'laylik, biz bor bo'lgan sohada. Chunki payg'ambarimiz aytganlaridek, Alloh taolo ishlarning oliylarini, yuksaklarni yaxshi ko'radi, past razil tubanlarni yomon ko'radi degan. Hozir qaraylar, agarchi shunga bir rengi apparat bo'lsa-da, bunday qilib turib yoshlarga tutsang, himmatini, maqsadlarini ko'rsatadigan apparat bo'lsa, shu himmatini ko'rsatadigan, himmatini darajasini ko'rsatadigan asbob bo'lsa, juda ko'p yoshlar yerga qarab qolardik. Himmat yo'q. Sen endi barmoq bilan sanadigan darajada mashina bo'lsa, telefon bo'lsa, bir foyda keltiradigan tijorat bo'lsa, bo'ldi, oyog'ini osmondan qilib yotsa. Biz ummat qachon shunaqa holatga tushib qoldik? A bizga bo'laveradi shu, yetadi shunisi deydigan bo'lib qolgandan keyin qolib ketdik. Bora shunaqa narsa. Shuning uchun birodarlar, Alloh taolo al-vitr toq bo'lgan zot, yakka zot. Biz bu ish, bu ismdan qanaqa ulush olamiz aka o'zimizga? O'zingni sohingda birinchi bo'l. Shunday qilsang Alloh seni yaxshi ko'radi. Nabi sallallohu alayhi vasallam oliy himmat inson bo'lganlar. Quraysh mushriklari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga kelib, dunyoni hamma matohini taklif qilishdi. Xotin, boylik, sharaf, xullas nimaki odam dunyoda intilsa, dunyo matohidan hammasini taklif qilishdi. Abu Talib oldiga kelishdi, jiyaningni to'xtatib qo'y. O'rtamizga bir dushmanchilikni solmagin. Kelib Abu Talib jiyaniga aytdi Muhammad alayhissalomga. Bularni ko'rmaysizmi? O'zingizni ham bizni ham bir xarajdan chiqaring. Bu ishingizni to'xtatasizmi deganida nima dedi Rasululloh? Ey amaki, agar ular o'ng yelkamga quyoshni qo'ndirib qo'yib, chop yelkamga oyni qo'ndirib qo'yib, mana shu ishingni qo'y desa, qo'ymayman. Yo shu ishni Alloh taolo zohir qiladi, yoki shu yo'lda o'lib ketaman dedi. Himmatni ko'ryapsizmi? Mahluqotlarga ato qilingan Alloh taoloning ayrim sifatlari, ya'ni Alloh taoloning bir sifati yakka bo'lish, yolg'iz bo'lish va ba'zi bir shunaqa sifatlar bor, inson ham mana shunda sherik. Masalan, insonni ko'zini to'ri bor. Setchatka glaza deydi. Ko'zni to'ri bor, haliga bir xilgi seyflarda oldiga borib ko'zini shunday ochsa, shirq qitib lazir o'qiydi, ochadi. Demak, ko'zingizni setchatkasi boshqa bir insonni setchatkasiga o'xshamaydi. Ko'zingizni setchatkasi boshqalarnikiga o'xshamaydi. Demak, mana shu ishda siz ham yakkasiz. Ikkinchi odam yo'q, shunaqa setchatkasi bor. Yakkalik deganda shu sifatda sizda ham bor. Barmog'ingizni Bala qodirina ala an nusawiya banana. Yo'q, biz uni barmog'ini uchigacha qaytadan tiriltirib qo'yamiz, tikalab qo'yamiz, deyapti Alloh. Barmog'ingiz o'xshamaydi. Sizning ovozingiz bor, hech kimikiga o'xshamaydi. Sizning shaklingiz bor, hech kimga o'xshamaydi. Qaysidir sifatlar borki, siz bu sifatlarda yakkasiz. Tomchidagi bir-biriga o'xshagan egizaklarni ham qatidir boshqacha holatda. To'g'rimi?
yo ovozi sal boshqacharoq, yo semizroq, yo sochi siyriroq, bitta joyi borki ikkinchisiga 100% o'xshamaydi. Demak, Alloh taolo al-vitr bo'lgan zot, yakka yagona toq, mana shu yakkalik degan sifatdan ba'zi bir o'rinlarda insonga ham bergan. Hatto egiz bo'lsa ham qatidir nima oladi? Hech bo'lmasa peli boshqachada to'g'rimi? Mana Hasan deydi, bag'ri kengroq, Husan jirraki deydi masalan. Shuning uchun millionlagan odamlar orasida bir oddiy inson bo'lib qolma birodar. Tuban qadr qiymatsiz, razil, pastkash inson bo'lib qolma. Ali ibn Abi Talib aytadi: "Ey bolam", deydi, nasihat qilib. Odamlar uch toifa bo'lishadi. Rabboniy olim, olim odam bo'ladi birinchisi. Ikkinchisi najot yo'liga quloq tutadigan inson, talibi ilm. Shu ikki odam bittasi bo'lishimiz kerak biz. Yo olim bo'lishimiz kerak, yoki mana shu olimni gapiga quloq solib, ilmga intiladigan odam bo'lishimiz kerak, talibi ilm. Uchinchisi ilm nuriga intilmagan, undan bahra olmagan, duch kelganga ergashib ketaveradigan tuban, razil va past inson. Ana shulardan bo'lib qolmagan bolam, deyapti. Uchinchisi mana shunday insonlar bo'ladi. Shuning uchun Allohdan uzoqlashib ketgan, millionlagan adashganlardan bittasi bo'lib qolma. O'zini faqat shahvatiyu xohish istagiga bo'yinsunib yashayotgan millionlardan bittasi bo'lib qolma. Faqat g'ami yish ichish bo'lib turgan millionlarga o'xshab qolma. O'zini, havoyi nafsini xudo qilib olgan, iloh qilib olgan millionlarga o'xshama. Birodarlar, o'zi odatda Allohning hukmiga bo'yinsungan, unga itoat qilgan, Allohning roziligini maqsad qilganlar ko'p bo'lmaydi. Ko'proq insonlarning ichida havoyi nafsiga qul bo'lganlar bo'ladi. Odamlarning juda katta qismi shunaqa bo'ladi. Afaroita man ittahada ilahahu hawahu. Ey Muhammad alayhisalom, havoyi nafsini o'ziga iloh qilib olgan kimsani ko'rdingizmi? Demak, inson havoyi nafsini xudo qilib oladi, iloh qilib oladi. Bunaqa odamlar ko'p bo'ladi, ammo Allohga qul bo'lganlar oz bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning keyingi hadisiga quloq tutamiz. Istenda shu sifatsizda bormi yo'qmi? Taysa abdud dinari va dirhami val qatifati val xamisati. Dinor quli, dirham quli, qimmatbaho xilma-xil kiyim kechadi quli xor bo'lsin. Rasululloh duo ibodat qilyaptilar. Xor bo'lsin. Dinor, dirham, kiyim kechadi orqasidan quvgan odam, quli bo'lib qolgan odam. In o'tiya rodiya. Bunaqa odamga shu so'ragan, quvgan narsasi bersa rozi bo'ladi, berilsa rozi bo'ladi. Va in lam yu'ta lam yardo. Agar berilmagan bo'lsa rozi bo'lmaydi. Odamlarni nechi foizi faqat dinor va dirham deb yuribdi? Juda katta qismi. Yuribmiz tirichilik deb deydi. Bola chaqa deb tirichilik deb yuribmiz. Noto'g'ri yuribsan birodar. Allohning roziligi deb yurgin. O'sha topayotgan tirichiliging ham bola chaqang ham shuni tagiga kirib ketar edi. Allohning rizosi deb yuribman degin. Shuning uchun birodarlar, bir chiroyli gap bor. Mo'minning maqsadi hojatlaridan balat turadi. Nima degani? Maqsadi Allohning roziligimi? Maqsad shu, hojat kunlik tirichiligi, puli uy joyi. Bunaqa narsalar oz bo'lsa ham maqsadi oliy turaveradi. Sabr qilsam o'tib ketaman yana deb 5 yil 10 yilda deydi. Ammo maqsadi oliy bo'lmasa, faqat mana shu hojatlar bilan ovora bo'lsa, bu odam hech qachon hayotda saodat topmaydi. Qarang, dinor, dirhamni kiyim kechaydi, quli xor bo'lsin. Agar shu narsaga erishsa rozi bo'ladi, erishmasa norozi bo'ladi, deyapti. Binobarin, norozi bo'lgan odam hayotda shaqovatli bo'ladi, baxtsiz bo'ladi, baxtqaro bo'ladi.
Allohdan g'ofil bo'lgan va faqat shu kuni bilan yashayotgan, o'limdan keyingi narsaga tayyorgarlik ko'rmayotgan, mol-u dunyoga sig'inayotgan milliardlardan bittasi bo'lib qolmagin birodar. Chunki milliardlar shunaqa qilib yashayapti. O'shuning uchun baxtsiz ular. Al-vitrning ma'nosi. Astayd billah va shaf'i val vatr. Juft va toqga qasam. Ya'ni juft va toq rakatli namozlarga qasam. Odam alayhissalom ham avval vitr edi. Toq edi. Jannatda yolg'iz o'zi edi. Keyin Havo ona yaratildi. Shu bilan juft bo'ldi. Demak, juft bo'lish insonda tabiati degan narsa. Ikkita bo'ldi. Toq bo'lish yakka yagona bo'lish, faqat Alloh taologa xos. Sherigi yo'q, uni misli yo'q, o'xshashi yo'q. Alloh toq bo'ladi, bandalar juft bo'ladi. Bashar juft qilib yaratilgan. Inson dunyoda yashar ekan, hayoti osoyishta bo'lish uchun albatta unga juft kerak. Agar erkak bo'lsa, unga ayol kerak, ayol bo'lsa, unga erkak kerak. Demak, mana shu juftlik insonda tabiatida bor. Va min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha va ja'ala baynakum mawaddatan va rahmat deydi Alloh taolo. Alloh taoloning oyatlari, alomatlari bor. Uning oyatlaridan yana biri u zot sizlar hamdam bo'lishlaringiz uchun o'zlaringizdan juftlarni yaratishi va o'rtalaringizda oshinolik va mehr muhabbat paydo qilishidir. Er xotin bir-biri bilan joni taskin topadi, joni orom oladi. Nima sababdan er xotin bilan taskin topadi joni? Nima sababdan xotin er bilan taskin topadi joni? Eng oliy yaxshi nikoh qachon bo'ladi? Xotin erning quvonchi bo'lsa. Er xotinning quvonchi bo'lsa. Domla qada ekan unaqasi. Birodar, 20 yil bo'ldi yashaganinga, 30 yil bo'ldi yashaganinga. Demak, bir-biringni ko'zingni quvonchisan, bo'lmasam yashamasding. Ha, kamchiliklari bor, ananı qila olmaydi, manaqa peli bor. Xuddi shunga o'xshaganda senda ham bor. Seni kamchiliklarga ko'zingni yumib kechirib yashayotganingdek, ayoling ham shu narsalarga ko'zini yumib turib kechirib yashayapti. Demak, o'rtada hamdamlik bor. To'g'rimi, birodarlar? Bu Alloh taoloning mo'jizasi. Inson juft yashash kerak, toq bo'lib yasha olmaydi. Menga oila kerak emas, men yolg'iz yashayman degan odam o'zini tabiatiga teskari yurgan odam bo'ladi. Bu odam baxtsiz bo'ladi. Nima deyapti Alloh taolo? U zot sizlar hamdan bo'lishingizlar uchun o'zlaringizdan juftlarni yaratishi va o'rtalaringizda oshinolik va mehr muhabbat paydo qilishidir. Erkak kishida nuqson kamchiliklar bo'ladi, ayoli bilan komil bo'ladi. Ayolning nuqson kamchiligi bo'ladi, eri bilan komil bo'ladi. Ya'ni ayolning boshqaruvchilik, rahbarlik nuqsoni bor, ojiza. Eri bilan to'liq bo'ladi. Ayolni mana shu kamchiligini er to'ldiradi. Boshqaruvchilik, rahbarlik erning qo'lida bo'ladi. Endi erni otfiy nuqsoni ayoli bilan komil bo'ladi. Tushunarlimi? Birizi kamchiligingizni ikkinchisi to'ldirasiz. Mana shu narsa Alloh taoloning nimalaridan? Oyat alomatlaridan. Toatni lozim tutgan, ibodatni, taqvoni lozim tutgan ozchilik bilan birga bo'l birodar. Odatda taqvoni ushlaganlar ko'pchilik bo'lmaydi. Odatda ko'pchilik taqvodan uzoq bo'ladi. Nafsiga, havosiga qul bo'lgan insonlar mana shu jamiyatdagi ko'pchilik odamlarni tashkil qiladi. Lekin musulmon odam ozchilik bo'lsa ham mana shu taqvodorlar bilan birga bo'lishligi kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning umriga Alloh azza va jalla qasam ichdi. La amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. Ey Muhammad alayhisalom, hayotingizga qasamki, ular o'z masliklarida tentirab yuradilar. Taqvoni ushlaganlar ko'p bo'lmas ekan. Fisq fujurni ma'siyatga yopishgan, havosiga qul bo'lganlar ko'pchilik bo'ladi. Go'zal bir ayol xilvatda qolib, zinoga taklif qilib turganda o'zini, hozirda yashab turgan erkaklardan qancha foizi o'zini bu narsadan tiya olardi? Juda ozchiligi. O'shuncha aytyapmiz-da, taqvoni ushlaganlar unaqa ko'p bo'lmaydi hayotda.
Yusuf alayhissalom nima degan edi? Ma'azalloh, Alloh saqlasin degan edi. Vaholanki Yusuf alayhissalomdan faqat xohish qilishlik talab qilingan edi. Ayol hamma shartni muhayyo qilib, o'zini takrif qilib, haytalak dedi. Lekin bu ulug' nabiy ma'azalloh dedi. Yusuf alayhissalom mana shu ishda peshqadam bo'ldi, mana shu ishda taqvodor bo'ldi. Bunaqa holatni ko'pchilik odamlar o'zlari uchun imkon deb biladi, fursat deb biladi. Ammo Allohdan taqvo qilgan banda ma'azalloh deydi. Robbisini taniganlar ozchilik, taqvo tushganlar ozchilik. Ana shular bilan birga bo'lishga haris bo'lishimiz kerak. Yer yuzida mana qancha milliardlagan odamlar kelib ketdi. Keldi, ketdi. Ularni ba'zilari o'zidan keyin katta bir ishlarni qoldirib ketdiki, insonlar ularni ismini aytganda yaxshilik bilan eslashadi. Mana yana shunaqalar ham bor, keldi, ketdi, ularni kelib ketganini biroq bilmaydi. Savol. 1400 yil avval mana shu Arabiston yarim orolida yashab o'tgan nechta podshoh bor, nechta boy bor? Taniymizmi shularni? Lekin kimlarni taniymiz? Umar ibn Xattobni taniymizmi? 1400 yil avval yashagan. Taniymiz. Xolid ibn Validni taniymizmi? Taniymiz. Nima uchun bularni taniymiz? Chunki bular o'zlaridan keyin birodarlar shunday bir katta iz qoldirib ketdi hayotidan. Qiyomatgacha ismi zikr qilinganda Alloh ulardan rozi bo'ldi deymiz. Mana shunga o'xshagan ulug' odamlar bilan birga bo'lishlik kerak. Shularda qatorda turish kerak. Orqamizdan yaxshi nom qolsin, yaxshi iz qolsin. Inna Ibrohima kana umma dedi Alloh taolo. Albatta Ibrohim o'zi, yolg'iz o'zi bitta ummat edi. Bitta o'zi ummat. Chunki Ibrohim alayhissalomda yonida o'zidan boshqa hech kim yo'q edi. Bitta musulmon Ibrohim alayhissalom edi. Shuning uchun Alloh taolo ummat deb aytadi. Inson demak juft bo'lib yashashlikka majbur ekan. Vitr tog' bo'lish Alloh taologa xos ekan. Modomiki inson o'ziga o'xshagan boshqa insonlar bilan birga yashar ekanmi? Birga bo'lish kerak ekanmi? Kimlar bilandir? Mana shunday bir ulug' insonlar bilan birga bo'lishlik kerak bo'ladi. Yolg'iz bo'lish Alloh taologa xos. Yolg'iz bo'lmasdan juft bo'lib odamlarga aralashib yashashlik insonlarga xos. Demak, insonni tabiatida jamiyat bilan, odamlar bilan birga bo'lishlik bor. Masalan, insonni juda ko'p ehtiyojlari bor. Ovqat kerak unga, kiyim kechak kerak, dori-darmon, uy joy, issiq sovuq, ta'lim tarbiya, shunga o'xshagan juda ko'p ehtiyojlari bor. Shu ehtiyojlarini oshib borsa bitta yoki to'rttasini o'zi qila oladi. Lekin qolgan yuzlagan, balki minglagan ehtiyojlarini ado qilishlik albatta o'ziga o'xshagan odamlar bilan birga bo'lishlik kerak. Demak, odamlarning ichida yashashga majbursiz siz. Yana qaytaramiz. Modomiki odamlar bilan aralashib yashash kerakmi? O'zingizdan yaxshi bo'lgan, Allohga yaqin bo'lgan taqvoli bandalar bilan birga bo'ling. Alloh taolo lam yalid va lam yulad bo'lgan zot. Tug'magan, tug'ilmagan. Hatto Odam alayhissalom jannatda bir muddat yashadida vahshatni his qildi. Voy, u jannat edi u. Uyida hech qanday muammo yo'q edi. Jannat edi u, hamma yo'q muhayyo edi. Shunda ham vahshatni his qildi. Yolg'izlikni his qildi. Mana endi o'zini chopqovorasidan Havo onani Alloh taolo yaratib bergandan keyin u vahshat ketdi. Demak, birodarlar, toq bo'lib yashash, juftsiz bo'lish faqat Alloh taologa xos. Toq bo'lish, juft bo'lmaslik faqat Allohga xos. Modomiki biz odamlar orasida yashashimiz kerakmi? Demak, o'zimizdan yaxshi insonlar bilan birga bo'lishga harakat qilaylik. Astagfirullah. Man zallati yashfa'u indahu illa bi'izni. Mana endi siz dunyoda yasharkansiz, odamlar sizning ehtiyojlaringizni ravo qilar ekan. Ovqat kerak, oshpaz bor. Shifo kerak, tabib bor. Uy kerak, quruvchi bor. Endi bu degani, ana shu atrofingda shunaqa odamlarda bo'lishligi seni hamma hojatlaringni ravo bo'ldi degani emas. Chunki ular ham Allohning ixtiyoridagi bo'lgan bandalar. Agar Alloh xohlamasa, ularni birontasi senga foyda keltira olmaydi. Uning huzurida hech kim birovni uning iznisiz oqlay olmaydi. Dori seni tuzatmaydi. Dori sabab Alloh seni tuzatadi.
Chayonda zahri seni o'ldirmaydi, birodar. Zahar bor yo'g'i sabab. Seni o'limingni Alloh taqdir qiladi. Bular sabab. Xuddi shunga o'xshagandek, odamlarni hojatlarini ravo qiluvchi bu Alloh taoloning o'zi. Odamlar bilan birga bo'lmasam ishim bitmas ekan. Endi bular ichadiganlarda, bular endi taqvodan uzoqda. Aytdingiz-ku domla, odamlarning ishida yur deb. Endi shularning ishida yurmasam qana qilib hayotimni kechiraman desa, biz aytamizki, seni u hojatlaringni o odamlar bajarmaydi. Ular bor yo'g'i sabab. U hojatlaringni Alloh ravo qiladi. Shuning uchun Alloh bilan bo'l, billa bo'l. U fisq fujurga to'lgan jamoatni majlisni tark qil, Alloh undan afzalrog'ini beradi, agar Alloh uchun ularni tark qilgan bo'lsang. Tushunarlimi? 20 yillik, 30 yillik ulfatlari bor, ajra olmaydi. Birodarlar, Alloh uchun bir narsadan ketishda ham o'rganish kerak. Odamlarda orasida yashashim kerak ekan deb turib, mana shunda fisq fujurdalar ichida qolmaslik kerak. Alloh uchun tark qiling, Alloh ulardan yaxshiroq jamoatni sizga albatta yetkazadi. Payg'ambarimiz aytadilar, likulli shay'in haqiqatun. Har bitta narsaning haqiqati, mohiyati bor. Wa ma balagha 'abdun haqiqatal iman hatta ya'lama annama asabahu lam yakun liyukhtiyahu wa ma akhtahu lam yakun liyusibahu. Unga yetgan narsa uni chetlab o'tmasligi taqdirda bitilganini bilmagunicha va unga yetmagan narsani unga yetishi taqdirda bitilmagani bilmagunicha banda iymonning haqiqatini, mohiyatini tushunmaydi. Soddaroq qilib aytaymi? Ustinga bir narsa keldi, bu bo'ldi, ha, demak taqdirda shu yozilgan ekan, deysan. Yoki sen izlagan narsa qo'lingga kelmadi, o'tib ketdi fursat. Ha, demak shu narsani Alloh yozmagan ekan, taqdirda shunday bitilgan ekan, deb qabul qildingmi? Iymonni tushunibsan. Ya'ni kuningga rozi bo'lasan degani. Hop, ulgimadingiz, mashina zavod bo'lmadi, kech qolib bordingiz, ketib qopti poyiz. Ha, demak Alloh yozmagan ekan, lekin harakatni qildingiz. Endi hech narsani qilmasangiz ham Alloh taolo yetkazib qo'ydimi, demak taqdir qilgan ekan. Tushunarlimi birodarlar? Saodatning sabablari degan 30 ta dars o'tdik. Saodat degani, baxt degani, rozilik degani. Biz o'zimiz xohlagan natijaga yetishlik uchun hamma sababni qilamiz. Yeta olmadik. Demak Alloh shuni xohlagan ekan. Tamom, rozimiz. O'zimiz xohlagan narsaga olib boradigan hamma sababni qildik, keldi. Alhamdulillah, demak Alloh xohlagan ekan. Tushunarlimi? Taqdirning yaxshisiga ham yomoniga ham rozi bo'lsangiz, siz mo'minsiz, haqiqiy mohiyatini tushungan mo'minsiz, demak saodatlisiz. Innalloha vitrun yuhibbul vitra. Alloh taolo toq vitrdir, toqni yaxshi ko'radi. Bu nima degani? Mo'min banda Alloh taoloning go'zal ismlaridan o'qib o'rganadi va ulardan o'ziga ulush nasib oladi. Alloh taolo Ar-Rohim bo'lgan zot. Mehribon. Mehribon bo'lish kerak mo'min. Alloh taolo Al-Javad, sahiy, saxovatli bo'lgan zot. Ana shu ismidan o'ziga ulush olish kerak, sahiy bo'lish kerak. Alloh taolo Al-G'afur bo'lgan, kechiruvchi bo'lgan zot. Shu ismdan ulush olish kerak, kechiruvchi bo'lish kerak. Alloh taolo yakka ekan. Alloh taolo toq zot ekan. Bu ismida qanaqa ulush olasiz? Bitta bo'lsin ham. Nimada? Ilmingda, hunaringda, taqvoingda, yurish-turishingda, axloqingda, muomalangda, tajribangda, professionalligingda. Bunga teng keladigan usta yo'q shaharda deydi. Kafilni shunaqa yopishtiribdi deydi, liniya-liniyasiga keltirib qo'yibdi deydi. Kutasiz o'sha ustani, bilasizmi? Bo'lmasa liniya-liniya kelsa, jam muhim emas, xomaga yer bitta chayqanib chiqib ketasiz. Siz u liniyasiga qarab o'tirmaysiz. Lekin qarang-da, lekin o'shini zo'r qiladigan ustani kutasiz. Sovet davrida qo'qonliklar bormi? Qo'qonda 11-kuzubda, 11-kuzubpas, 011-da u paytda kuzubda emas edik. Shunaqa mashinani krasiya qilib yangi qilib qo'yardi, havas qiladigan odamlar bizni o'shlilar o'chirib turar edi, bir oy, ikki oy. O'shda ham ustalar bor edi, lekin u dengelda emas-da, u darajada emas edi. O'shuning uchun kutardi. Qo'qonga olib boradi, necha 100 km? 100 km bormi? Ha. Nimaga olib borib kutardi desa, zo'rdida ishi. Alloh taolo toq zot, Alloh taolo yakka zot.
qanaqa ulush olasan bu ismdan desa, o'zingni sohingda birinchi bo'lasan. Bitti ham luqma olmay o'tadi mana qori deydi. Bora, mana u deydi, punktualni usta deydi. Aytgan kuniga ishini nima qilib beradi? Butun omma qoil, mashinada keldi deydi. Manoncha so'mga bitadi dedi, mashinchaga to'g'ri keldi, qoil deydi. Ana biz Alloh taoloning al-vitr toq degan ismidan qanaqa ulush olishimiz kerak. Inna Alloha vitrun yuhibbul vitra. Albatta Alloh taolo vitr toq bo'lgan zot toqni yaxshi ko'radi. Musulmon odam narxi arzon bo'lmaydi. Yengil raqam, yengil son bo'lmaydi. Qaysi bir odam qo'liga bir 3-4 chaqa berib qo'ysa, o'zini qanoatini, e'tiqodini o'zgartiradigan bo'lsa, demak bu odam narxi past ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga nimalarni taklif qilishmadi Quraysh mushriklari? Podshoh bo'l, pul yig'ib beraylik, 10 ta qizimizga uylab qo'yaylik, sayyid bo'l, agar og'riyotgan bo'lsang tabib olib kelaylik. Dunyoni hamma matosini taklif qilishdi, da'vatini qo'ysin deb. Rasululloh nima dedilar? Ey amaki, o'ng yelkamga quyoshni qo'ndirib qo'yishsa, chop yelkamga oyni qo'ndirib qo'yishsa va shu da'vatini to'xtat desa, to'xtatmayman dedilar. Yo Alloh shu ishni ro'yobga chiqaradi, yo men mana shu yo'lda o'lib ketaman dedilar. Mana oliy himmatlik. Ya'ni o'zini pozitsiyasida mustahkam turgan. Yana bir odam borki, namozga yiqildi, dinni ushadi, taqvoni ushadi, yaxshi bo'lib turdi, unga ish taklif qilindi. Yaxshi maoshli, yaxshi daromadli ish. Kirsa katta pulga ega bo'ladi. Faqat taqvosidan ketish kerak. Shuni nima qiladi? Taqvosidan ketib qo'yadi. Demak, bu odamning narxi past edi ekan. Rizq kim qo'lida edi? Allohning qo'lidanmidi? Siz rizqingizga biror ega bo'la olmasmidi? Ammo ozgina narsa taqdim qilinuvdi, ozgina pul taklif qilinuvdi, e'tiqodidan voz kechiyordi. Ammo mu'min odam unaqa bo'lmaydi. Har qancha katta daromad bo'lsin, har qancha katta manfaat bo'lsin, agar uni iymon e'tiqodiga teskari keladigan bo'lsa, ikkilanmasdan voz kecha oladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar: "Ey amaki, agar o'ng yelkamga quyoshni, chap yelkamga oyni qo'yib turib, shu ishni qo'y desa, bu ishni qo'ymayman" degandilar. Alloh taolo vitr bo'lgan zot vitrni, tog'ni yaxshi ko'radi. Siz bilan biz Alloh taoloning mana shu ismidan o'zimizga oladigan ulush nasibi mana shu bo'ladi. O'zimizni sohamizda tanlagan ishimizda, mehnatimizda birinchi bo'lishga harakat qilaylik. Chunki Alloh taolo ishlarning oliylarini yaxshi ko'radi, razil va safsatalarni yomon ko'radi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إن الله وملائكته يصلون على النبي. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.